o'zini motorni nasosni kuchiga qarab yerlarni ma'lum bo'laklarga bo'lishga to'g'ri keladi. Bo'lib sug'oriladi. Ha, bo'lib sug'oriladi. Demak, har bitta maydonimiz mana shu bitta nimacha tugmachasi orqali ochib yopish bo'ldi. Mana shuning o'zi kifoya. Mana o'zi yopib turibdi bu. Demak, bu bizning o'q ariqlarimizga to'g'ri keladi. O'q ariq. Undan ziyod maydonni birdan sug'urib bo'lmaydi. 10 gektar deganimiz bilan, lekin maksimal sug'oriladigan bir martadan o'zi 1 gektardan oshiroq joy. 1.20 ana shundagi. Ha, lekin bir vaqtda o'zi birdan 10 gektar sug'orib bo'lmaydi. Biz mumkin eniga ham, uzunasiga ham. Lekin yuqori hosildorlik bo'lmaydi, sababi nimamiz, piyoz ko'chatlarimiz suvdan qonitmaydi. Mana 5 yil ichida shu narsani usirib yuribsizlar. Nima deysizlar? Nima ariqni ichidan sug'orishdan ko'ra tomchilab sug'orishda afzalliklari bir sanab o'tsaylik. Yillar davomida tanqislik kuzatiladi. Yaqin 20 yillik, 50 yillik ichida agar biz hozirdan tayyorgarlik ko'rsak bu narsaga, kelajakda bizdagi o'sha bo'lgan qiyinchiliklarni anchasi oldi olinadi. Demak azizlar, mana eng foydali, manfaatli uycha dedik. Mana shu uyning ichida ma'lumotlarni ko'rdinglar o'zingizlar. Ana endi mana shu boya aytilgan mana ko'p shlanglarimiz turibdi. Bu endi asosiy nima deydi buni? Magistral. Magistral. Magistralar. Mana Orifjon akamiz aynan bu suvni tarqatish bo'yicha mutaxassis berdi. Ko'rdinglar, magistral demak, turbalar chiqdi. Ibrohimjon, bu yoqni tushuntiringchi. Bular mana magistral turba orqali suv chiqqandan keyin bu tomchilab sug'orish degani endi hamma ma'lum miqdor 10 gektar joymi yo 5 gektar joyni birdan sug'orish degani emas. Buni o'sha o'zini motorni nasosni kuchiga qarab yerlarni ma'lum bo'laklarga bo'lishga to'g'ri keladi. Bo'lib sug'oriladi. Ha, bo'lib sug'oriladi. Demak, har bitta maydonimiz mana shunday shlang orqali boriladi-da, magistral orqali. Keyin mana klapanni oldiga boraylik, ko'rsatsam. Mayli, buni ko'raylik bo'lmasa. O'sha nechidir metrga suv chiqarilgandan keyin o'shanaqa klapan qo'yib ketilaveradimi, shunaqa bo'lyaptimi? Ha, hozir buni yaqin tushuntiraman. Shunaqa narsaki, buni misol uchun bu yil ma'lum konturda mana bu yerga ekdik, bu yerga. Keyingi yilga misol uchun 500 metr tepaga olib borib ekishimiz ham mumkin. Chunki o'zi dehqonchilik qoidasiga bir yilga bir joyda bir vaqtda ko'p ekilmasdi. 2 yil bo'lmaydi, bu narsani qilmaymiz, bizlar ham harakat qilyapmiz, shuni imkon qadar almashlashga. Almashtirishga harakat qilyapmiz. Tushunarli. Hosildorlik shunga qarab belgilanadi baribir. Tushunarli. Mana magistral suv kelyapti. Aha. Mana shunaqa klapanlarimiz bor. Mana bu asosiy magistral quvurlarimiz edik. Shu orqali bo'linadi. Mana shu yerdan bo'linadi. Buni mana shu bitta nimacha tugmachasi orqali ochib yopish bo'ldi. Mana shuni o'zi kifoya. Mana o'zi yopqiga turibdi bu. Demak, bu bizning o'q ariqlarimizga to'g'ri keladi. O'q ariq. Orif aka, o'q ariqqa to'g'ri keladi. O'q ariq bo'ladimi? Bizning o'q ariqlarimiz mana shu bo'ladi. Demak, bundan bo'linadi hammasi. Mana har bitta ketgan turba, mana shlanglar qanchadir ma'lum bir maydonga suv yetkazib beradi. Mana bunaqasiga ketgan, bunaqasiga ketgan. Uni ham vazifasini tushuntiramiz. Bunaqasiga ketgani, demak, bu boshlang'ich qanchadir metrga suv yetkazib beriladi bu orqali. Mana orqali, ketgan orqali. Lekin birdaniga 1 kilometrga cho'zib bo'lmaydi baribir. O'z-o'zidan. 100 metr bu. 100 metrmi? 100 metrga tortamiz. Mana shlanglarni misol uchun 1 kilometr bo'lsa ham, har 100 metrga bo'lishga to'g'ri keladi, chunki 100 metrdan ziyodiga mana bu davlena motorimizni quvvati yetmaydi. 100 metr, 120 metr maksimum uzunligi bo'lishi mumkin. O'sha vaqt yetganda keyin bo'linadi. Orif aka, shunaqami? Shunaqa. Bo'ldi. Sizlarga bu kerak bo'lsa, bunisini ochib, bunisini yopish kerak. Ha, bo'ldimi? Bundan keyin bunisini ochib yopish. Boya maydonlarni bo'lib sug'orish haqida gap. Ha, tushunasiz. Almashtirib, bittasini yopib, bittasini ochib, shunaqa ketilaveradi. Demak, bir vaqtda o'zi qancha joyda sug'oriladi? Masalan, bir ishlagan vaqtda, bir vaqtni o'zida, masalan, bir ochilganda. Bir ochilganda maksimum 1.20, 1.5 gektorgacha. Undan ziyod maydonni birdan sug'urib bo'lmaydi. 10 gektar deganimiz bilan, lekin maksimal sug'oriladigan bir martadan o'zida 1 gektardan oshiroq joy. 1.20 ana shundagi o'rtacha. Ha, lekin bir vaqtda o'zida birdan 10 gektar sug'orib bo'lmaydi. Yo'q, bo'lmaydi birdan. Buni vaqt-vaqtga bo'lib, ma'lum muddat vaqtga bo'lib, bir sutkada misol uchun 10 gektarni sug'orsa bo'ladi. Har bir bo'lakni sug'urganda 3 soatdan sug'uriladi. Bu yopiladi, narginga o'tkaziladi. Shunaqa bo'ladimi? Bittasi yopiladi, keyingisi ochiladi. Intensiyasi bor buni. Juda ham oddiy. Juda ham oddiy. Hech qanaqa bir olamshumul narsasi yo'q. Shunaqa bo'lish kerakki, endi mana shu bizlarning texnologiyamiz maksimum 1.5 gektar. Bizlar hozir 2 gektar joyni qilishimiz mumkin. 2 gektar joyga shlangni tortishimiz mumkin. Eniga ham
uzunasiga ham. Lekin yuqori hosildorlik bo'lmaydi, sababi nimamiz piyoz ko'chatlarimiz suvdan qoniqmaydi. Ha, demak o'sha piyozni piyozga yetarli darajada suv bo'lishi uchun maksimal darajasi o'sha 1:1-1:20 maydon tanlab olinishi kerak ekan. Tushunali. Buni quvvatini oshirish orqali uni ko'paytirish mumkinmi? Albatta mumkin. Uni mumkin, ha? Quvvatini oshirish kerak, motorni kattaroqini qo'yish kerak. Ha, havuzni yoniga sal yana bitta havuz qilish kerak, misol uchun. Tushunali. 20 gektar qilish uchun. Demak, oshirish mumkin yoki kamaytirish ham mumkin. Sila bera bo'lsa kamroq bo'ladi. Yarim gektar joyga sug'orish mumkin. Tushunali. Bizlar bo'lganmiz, mana bu bunaqa narsadan bizlarga hozir kamida 4 ta 5 ta komplekt bor. Bu degani 10 ta bo'laklar bor. Mana hozir kamida 100 metr deyapsizlar, demak kamida 2 ta qo'yilgan-a bunda. 100 metrga bitta, ha, berga bundan tashqari 2 ta bor yoqqa. 2 ta bor. Ha, 2 ta bor. Dalaning oxirigacha 300 metrgacha, 300 metr mana shu yerimiz. Demak, 3 ta qo'yilgan. Qo'yilgan. Demak, mana shu dalamiz 6,5 gektar bo'lsa, mana shu joyni 6 ta nimaga bo'lganmiz, bo'lakka. Bo'lakka bo'lingan. Tushunali. Ortasi misol uchun 3 soatdan 18 soatga sug'oriladi. Tushunali. Qolganlari ham xuddi shunday mana shu holatga davom etgan. Demak, hammasi shunaqa tizimda ishlaydi. Mana hozir bizda foydalanish maydoni deb hisoblaymiz. Endi bu yerda uzilgani uchun ko'rilmadi. Mana shu piyozlar bitta qatorga kamida 4 ta ekilgan, shunaqami? 4 ta 5 ta. 4 ta ekilgan, 4 ta 5 ta. Mana shu piyozlar mana ko'rib turibsizlar, o'sha tomchilab sug'orish tizimida qilingan. Ustlari yopib qo'yilgan. Yopib qo'yilganini ham sababini bilasizlar. Demak, bu o'sha ko'kligida uzilgani bilan mana shu terisi posti yaxshi darajada saqlanib qolishligi uchun shunday qilinadi. Agar umuman qurib dalani o'zida qurib qolganligicha dalada qoldirib kelgan uziladigan bo'lsa, bu rangi ketib qoladi. Mana ko'rib turibsizlar, juda ham yaxshi rangda. Hali to'liq rangini olgani yo'q va. Hali uzilganiga 1 hafta bo'ldi. Maksimum 40 sm joyga ekiladi, tamam. Ha, demak sizlar 60 sm bo'lgani bilan faqat 40 dan foydalanasiz. 70 bo'lgani bilan ham faqat 40 dan foydalanamiz. Sababi ikki tomonlama, mana bu tomondan ham shamol yurish kerak, bu tomondan ham. Bo'lmasa bo'g'ilib qoladi degan shuncha bor sizlarda. Aslida shamol aylantiradigan joyda bo'lishi yaxshi. Haddan ziyod ko'chatni ham maksimum nimasi bor, lekin buni yana ham ko'proq ekib ko'rsa bo'ladi, chunki biz tajribadan o'tkazib ko'ryapmiz. Qalinlikni ko'taradigan navlar bor. Shularni qo'llab ko'rsanglar, balki 5 tadan 6 tani ekib berasiz ma'lum bir qismiga. O'shanda keyin sizlarni qilsanglar bo'ladi, chunki ko'chatlar soni qanchalik yuqori bo'lsa, hosildorlik ham yuqori bo'lishi ehtimoli bor. Endi har yili nimadir yangilik qilish kerak. Biz o'zimiz bilganlarimiz bor. Razvigatsiya grядки deydi, o'zbekchasini topolmayapman. Agatlarda kengayish xususiyatiga ega bo'lgan navlar bor. Ana o'shalardan bir foydalanib ko'rsanglar bo'ladi. Demak, mana shu maydonni to'liq foydalanib ko'rishlar mumkin. Men albatta ulardan beraman, bir sinovdan o'tkazib ko'rasizlar. Mana ko'rib turibsizlar, mana shu joylarda bo'lgan piyozlar 4 ta qator bo'lyaptimi? 4 ta qator mana shunday bo'lgan. Joylari turibdi. Shunchaki joylarga qo'yib qo'yapman. Mana shulardan uzilgan. Mana shunday joylashgan. Taxminan izlari bo'yicha shunaqa chiqadi. To'g'rimi, Iromjon? Izlari turibdi. Mana asosiy bizni maqsadimiz ko'chatlarni mana shunday usulda yetishtirish va suvni tejamkorligi haqida edi. Suvni tejamkorligi bir necha barobar bo'lishligi. Mana hozir hisoblab chiqdik. Taxminan 50% kamida chiqyapti. Mening hisobim bo'yicha balkim undan ham ko'proq bo'lsa kerak. Mana 5 yil ichida shu narsani ustirib yuribsizlar. Nima deysizlar? Nima ariqni ichidan sug'orishdan ko'ra tomchilab sug'orishda afzalliklari bir sanab o'tsaylik. Masalan, bu birinchi o'rinda katta suvni iqtisodi. Bu birinchi, buni hech qanaqa inkor qilib bo'lmaydigan fakt. Dalil. Yana qanaqa afzalligi? Dorilar. Mana hozir gaplashib o'tdim. Mineral o'g'itlar. Mineral o'g'itlar, to'g'rimi? Mineral o'g'itlar 3 marta, 4 marta kamida kam sarflanadi. Kam. Kam. Bu tomchilab sug'orishda bevosita piyozning tomiriga berishingiz uchun sharoit borligi uchun unaqa katta miqdorda dori o'g'it shart emas bunga. Ko'pchilik tomchilab sug'orish tizimlarini ko'rmayotgan bo'lishi mumkin, ko'rsatib qo'yaylik. Mana yana yolg'on gapiryapsizlar. Pastga ko'milish tizimi qo'llanilgan. Mana qaysi firma edi? Bu Mezer Plus. Mezer Plus. Mezer Plus pastga chuqurga ko'milgan. O'tgan yili kalib chiqargandik, mana bilishat yaqinroqdan olgin. Olsak bo'ladimi? Mana shu yerdan chiqarsak bo'ladi. Ana mana shu pastga ko'milgan maxsus bir demak moslama qo'llanilib, o'zini vaqtida erta bahorda ekil ko'chatlar ekilmasdan avval yerni ostiga ko'mib chiqilgan va uning ustiga ko'chatlar ekilgan. Demak, o'tgan yil ham shu qo'llanilgan edi. Endi ko'proq tomchilab sug'orish tizimida Ibrohimjon, biz kapilni o'sha tomchilab sug'orish tizimini tepasida ko'rardik uni. Bu yerda mana hosillarni olib ko'ramiz. Mana qanaqa yaxshi bo'lgan, balkim sizlarga ko'rinayotgan bo'lishi kerak. Xudo xolasa mana qanaqa ajoyib hosillar. Buni nimasi pasta ekan. Tomchilab sug'orish shulangasi. Ha, pasta bo'ladi. Qayerda shuni? Mana shu pasta bo'ladimi?
Hozir qayerdadir shu bor. Sal chuqurroq ekan. Ilgari boshda ancha mana mana. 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 Mana tomchilab sug'orish shlangasi. Doimiy vaqtda qo'llab kelyapsiz bu narsani. Bitta shlangni o'zi, demak, mana shu joyni bemalol namlantirib, suv bilan ta'minlab bera oladi. Baraka topinglar. Bu cheksiz mavzu juda ham ko'plab davom ettirish mumkin buni. Yana qancha-qancha savollar tug'iladi yillar davomida. Albatta, qo'ldan kelganicha ma'lumot berib o'tamiz. Alohida minnatdorchilik bildiramiz. Ibrohimjon, Ismoiljon akamizga yana so'raydigan savollarimiz bor. Chunki bir videoni o'zi hammasini sig'dirish qiyin masala. Mana shu narsani O'zbekistonga yoyib, xalqqa manfaat berish maqsadimiz bor. Juda ham ko'p joylarda, ayniqsa zominlarda juda ham katta maydonlar, birorta daryoni o'zi yo'q. Faqat o'sha skvajina orqali suv chiqarilyapti-da, katta miqdorda suvni isrofini evaziga o'sha piyozlar yetishtirilyapti. Bu yillar davomida O'zbekistonda statistikasi shunaqaki, dunyo miqyosida ichimlik suviga bo'lgan talab borgan sari oshib ketyapti va juda ham katta tannarxni piyozni ko'tarilishiga sabab bo'lyapti bu narsa. Agar hech bo'lmaganda ma'lum bir yaqin 10 yillik ichida ancha katta qismini tomchilab sug'orish tizimiga o'tkizsak, bu piyozning tannarxini tushishiga va juda ham katta suvni isrofini tejashga, bu suv oltinga teng bo'lib qoladi. Hali bu yillar davomida tanqislik kuzatiladi, yaqin 20 yillik, 50 yillik ichida. Agar biz hozirdan tayyorgarlik ko'rsak bu narsaga, kelajakda bizdagi o'sha bo'lgan qiyinchiliklarni anchasi oldi olinadi. Ushbu ishlarda sizlar bosh bo'lib turganingiz uchun pionerlar sifatida sizlar bir necha yil oldin boshlagansizlar, 5 yil oldin piyozning kapilning mana shuni tomchilab sug'orish tizimida qilingan odamlar juda ham kam edi, mana endi hozir asosiy ko'payapti. Alohida minnatdorchilik bildiramiz. O'ylaymizki, olingan tajribalarni doimiy mana yillar davomida asosda dehqonlarimizga targ'ib qilishda, ya'ni tajribalarni oshirishda beminnat maslahatingizlarni ayamaysizlar degan umiddamiz. Bu mavzu to'xtovsiz davom etadi. Ma'lumotlar kerak bo'lsa, silkamizda, pastda silkada ma'lumotlarni, telefon raqamlarini qoldiramiz. Maslahat so'raydiganlar bo'lsalar, bemalol telefon qilib ma'lumotlarni so'rashingiz mumkin. Albatta, biz ham sizlarga mana shunday tizimni qo'llab, mana orqamizda ko'rinib turibdi, hosillar orqamizda ko'rib turgan bo'lsangiz kerak, yuqori hosil olishda va qilayotgan ishlardan unumli foydalanib, yaxshi daromad olishingizni tilakdoshmiz. Salomat bo'linglar. Qiziqishga baliq tashlab qo'yibdi. Aytishlar bo'yicha 4 kilogrammgacha sazan baliq bo'libdi. Alohida mavzu buni ko'rsatamiz. Egalari Ismoiljon o'zlari aytayapti. Biz hali 4 kilogramini ko'rganmiz, kelganda endi bir ko'ramiz. Pishirib yegandan keyin aniq bo'ladi endi. Bunga manzur bormi? Ha, bo'ldi. Tushmaydi. Biz videoga bunday olib qo'yman, sof joylarni.